Assalomu alaykum hurmatli ishqiboz. Infotime kanaliga xush kelibsiz. Osiyo futboli Avstraliya nashri yozadi. Taqdir O'zbekiston qo'lida. O'zbekiston bungacha hech qachon shunday vaziyatga tushmagan. 2014 va 2018 yillarda yo'qotilgan imkoniyatlardan keyin ular muvaffaqiyat ostonasida turib, o'sha paytlarda ham hozirgi kabi imkoniyatga ega bo'lmagan edilar. Hozir esa faqat bir o'yin va bir g'alaba ularni jahon chempionatiga olib chiqishi mumkin. 2014-yildagi vaziyat eng yaqin kelgan payt bo'lgan. So'nggi 2 turda Koreyadan keyin, ammo Erondan oldin 2-o'rinda kirishgan edilar. Nazariy jihatdan o'sha paytda ularda imkoniyat bor edi. Qatarga qarshi o'yinda g'alaba qozonishlari, shu bilan birga Eronning Seulda Koreya ustidan g'alabasiga umid qilishlari kerak edi. Bu safar esa taqdir to'liq o'z qo'llarida. Ular 5-iyun kuni Birlashgan Arab Amirliklariga safar qilib, ushbu uchrashuvda g'alaba yoki durang qayd etsalar, jahon chempionati yo'llanmasini rasman qo'lga kiritadilar. Hozirda ular A guruhida 2-o'rinda, 3-o'rindagi Birlashgan Arab Amirliklaridan 4 ochkoga ustun. Tehrondagi 2-2 hisobidagi durang g'alaba bo'lmasa-da, ular 2 marta peshqadam bo'lgan o'yin bo'ldi. Bu ikki jamoa o'rtasida ketma-ket 4-durang hisoblanadi. Ammo aynan shu turda Birlashgan Arab Amirliklarining Shimoliy Koreya ustidan 98-daqiqada urilgan g'alaba goli natijasida hatto Eron ustidan g'alaba qozongan taqdirda ham yo'llanmani shu oyda ta'minlab bo'lmas edi. Shu bilan birga Qirg'izistonga qarshi 1-0 hisobdagi g'alaba va Eronga qarshi qayd etilgan durang, har ikkala o'yindagi harakatlar ularga kelgusi oydagi Birlashgan Arab Amirliklariga va Qatarga qarshi hal qiluvchi bahslar oldidan ishonch va ruhiy ustunlik beradi. O'tmishda bu kabi hal qiluvchi pallalarda O'zbekistonning ruhiy bosimga chidamliligi shubha ostida qolgan edi. Ammo bu avlod o'tmish xatolarini to'g'rilashni maqsad qilgan. Hujumkor o'yinchi Abbosbek Fayzullayev 2023-yildagi intervyusida bu avlod O'zbekiston tarixidagi eng yaxshi futbolni namoyish etadi deb aytgan edi. Shunday ekan, endi bu so'zlarni amalda isbotlash payti keldi, deb yozadi Telegramda faoliyat olib borayotgan Samvel Karlenivich sahifasi. Eron 2026-yilgi jahon chempionatida qatnashadi. Qator xorijiy nashrlar o'tgan 2 kun mobaynida jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritgan Eron mamlakat terma jamoasi siyosiy sabablarga ko'ra musobaqaga qo'yilmasligi haqida yozishdi. Bu so'zlar fors matbuotida ham muhokamalarga sabab bo'lganidan so'ng federatsiya rahbari Mehdi Taj bu holatga rasmiy munosabat bildirdi. Biz jahon chempionatida o'ynaymiz. Hech qanday muammo yo'q. Hattoki o'tgan kun AQSh futbol federatsiyasining o'zi bizga xat bilan chiqib, musobaqaga yo'llanma olganimiz bilan tabrikladi va turnirda omad tiladi, deb ta'kidlagan Eron futbol federatsiyasi rahbari. Siz nima deb o'ylaysiz, qadrli ishqiboz? Ushbu gap so'zlarga qo'shilasizmi? Fikringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.